Azizlar, sizlar bilan endi nerv tolasini o'rab turadigan mana miyelinli nerv tolasi, ana shuni o'rab turadigan qatlamlar haqida gaplashib o'tamiz. Demak, birinchi qavat bu endonevrum. Bu endonevrum nima qiladi? Miyelinli nerv tolasini bir dona tolani demak, o'sha o'rab turadi va u Guillain-Barré sindromida zararlanishi mumkin. Ana undan keyin ana shunday nerv tolalari birlashib tolalar to'plamini hosil qiladi va uni ustidan perinevrum o'rab turadi va bu qon hamda nerv o'rtasidagi shu oziqlanishda, ya'ni o'tkazuvchanlikni ta'minlovchi muhim qavat hisoblanadi. Undan keyingisi epinevrum. Bitta o'sha nerv trankini, nerv shu oqimini, ya'ni ko'pgina nerv perinevrum bilan qoplangan ko'pgina nervlarni, o'sha tranklarini o'rab turadi va birgalikda nervlar bilan birgalikda qon tomirlarini ham o'rab turadi. Bu eng kattasi hisoblanadi. Demak, endo, peri, epi bu ichkaridan tashqariga qarab nomlanyapti. Ana endi jarohatlanishiga nisbatan ma'lum bir o'sha nerv tolasini jarohatlanishiga nisbatan javobi bor. Bu javobni 3 ta qismga bo'lish mumkin. Bu birinchisi xromatolizis, ikkinchisi axonal retraction, uchinchisi Wallerian degeneration. Demak, xromatolizis nima? Xromatolizis bu demak, initial substances through cytoplasm. Dispersas, ya'ni initial o'sha substansiyalarni, ya'ni moddalarni, ya'ni substansiya xuloslarni ko'rinishligi va ya'ni tarqalishligi. Neyronning ichida tarqalgan bo'ladi. Va bunda rough endoplazmatik reticulum, ya'ni donador endoplazmatik tur ko'rinmaydi, bo'yalib ko'rilmaydi. Eslaringda bo'lsa, bundan oldingi darslarimizda dendrit va neyron tanasi ko'rinadi rough endoplazmatik reticulum hisobiga degandik. Endi demak, bunga javoban, shikastlanishga javoban neyron tanasida protein sintezi oshadi. Bu protein sintezini oshirishga sabab, ya'ni maqsad, oshirishdan maqsad o'sha damaged bo'lgan aksonni, ya'ni shikastlangan aksonni repair qilish. Demak, xromatolizis nima? Xulosa qilamiz. Nisel substansiyalarni mana bu rasmda mana nisel substansiyalar mayda yashil-yashillarni o'sha yoyilishi, tarqalishi va unda protein sintezini oshishi. Protein sintezidan maqsad, oshirishdan maqsad o'sha shikastlangan aksonni repair qilish, ya'ni tuzatish. Va davom etadi. Xromatolizisda hujayra shishadi, neyron tanasi shishadi va yadroni periferiyaga qarab surilishi yuz beradi. Misol uchun, mana bu yerda turgan, o'rtada turgan yadro periferiya chekkaga qarab ko'chadi. Mana misol uchun bu yerda yadro ko'chgan. Va umumiy xulosa xromatolizis uchun. Birinchisi bu sitoplazmada nisel substansiyalarning tarqalishi. Ikkinchisi protein sintezining oshishi. Uchinchisi hujayra shishishi. To'rtinchisi yadroni, markazda turgan yadroni periferiyaga qarab tarqalishi. Ana endi axonal retraction, ya'ni bu shikastlangan nerv tolasini o'rta qismida bo'ladi. Ya'ni bu aksonni qaytishi, ya'ni shikastlangan aksonni qayta hosil bo'lishi, ya'ni
nima desa bo'ladi, qayta tiklanishi deylik. Bu shikastlangan aksonida mana shu shikastlangan edi va bu joydan shu axonal retraction bo'layotgan joydan boshqa neyronga qarab reinnervatsiya bo'lish uchun o'sa boshlaydi. Ya'ni akson o'sa boshlashligi axonal retraction deb ataladi. Va bu endi akson qayerga qarab o'sib borishligini bilmaydi-ku. Bitta yo'l boshchi bor, bu yo'l boshchi shvan hujayralari hisoblanadi. U shvan hujayralari maxsus bitta trakt yo'l hosil qiladi qayerga borish haqida va akson o'sha yoqqa qarab o'sib ketadi. Bu axonal retraction bo'ldi. Ana endi bizda Wallerian degeneration bor. Bunda nima bo'ladi desa, bunda asosan qoldiqlarning makrofaglar tomonidan yo'qotilishligi bo'ladi. Endi central nervous systemdagi mielin qoldiqlarini va o'sha reaktiv gliozning ko'p hosil bo'lishligi aksional regeneratsiyaga to'sqin qilib turadi. Shuning uchun buni tezlashtirish uchun makrofaglar tomonidan kelinadi. Ya'ni makrofaglar keladi, debris, ya'ni parchalarni, qoldiqlarni olib yo'qotadi va regeneratsiyani yaxshi tez bo'lishligini ta'minlaydi. Bu Wallerian degeneration bo'ldi. Demak, biz ko'rib chiqqan 3 ta jarayon hujayra o'sha akson shikastlanganda, ma'lum bir akson shikastlanganda unga shikastlanishga bo'lgan javob edi, ya'ni qayta hosil bo'lishi edi. Endi sizlar bilan hozir o'tadigan narsamiz qiziq narsa, juda ham qiziq narsa. Ayrim kasalliklarda neyrotransmitterlarning o'zgarishi. Demak, qaysi neyrotransmitterlar haqida gaplashamiz? Asetilxolin, dopamin, GABA. Ya'ni GABA bu gamma aminobutyrik acid hisoblanadi. Ya'ni o'zbek tilida gamma aminomoy kislotasi. Keyingisi bu norepinefrin, keyingisi serotonin. Xo'p, bu yerda kasalliklar qandaydir qo'rquv, hayajonlanish, anxiety, depression bu stress. Xo'p, shizofreniya, Alzheimer kasalligi, Alzheimer disease, Huntington disease va Parkinson disease, Parkinson kasalligi. Bu yerda esa aynan o'sha neyrotransmitterlarni hosil bo'lish lokatsiyasi. Demak, asetilxolin qayerdan hosil bo'ladi? Forebraindan hosil bo'ladi. Bazal nukleusdan. Keyingisi dopamin qayerdan hosil bo'ladi? O'rta miyadan hosil bo'ladi. Substansiya nigradan. Ventral tegmentumdan hosil bo'ladi degandek. Endi o'tamiz bu mavzulardan, xudo xolasa. Keyingisi GABA. Qayerda hosil bo'ladi? Bazal gangliyada, nucleus accumbenslardan. Keyingisi esa norepinefrin. Bitta miya ko'prigida hosil bo'lyapti, ponsda. Locus ceruleus degan joyda. Keyingisi serotonin, brainstemda, ya'ni miya asosdami? Shu o'zagida hosil bo'lyapti. Endi o'zgarishlar ko'rib chiqamiz. O'zgarishlar qanday ko'rib chiqiladi? Demak, anxiety, hayajonlanish, qo'rquvda nima oshyapti? GABA oshyapgan narsa bu norepinefrin. Kamayayotgan narsa esa GABA, serotonin. Stressda hammasi kamayadi. Ya'ni hammasi emas, o'sha dopamin kamayadi, norepinefrin kamayadi,
serotonin kamayadi. Shizofreniyada bitta dopamin oshadi. Belgisida endi. Undan keyin bizda Alsgeymer kasalligida asetilxolin kam. Huntington kasalligida asetilxolin kam, GABA kam, lekin bitta narsa dopamin ko'p. Bu muhim. Huntington bilan Parkinson kasalligini diagnostika qilish kerak bo'ladigan payt kelib qoladi. Bu o'sha yerda muhim. Va keyin bizda Parkinson kasalligida asetilxolin ko'p va o'sha dopamin kam, serotonin kam. Azizlar, sizlar bilan o'tadigan bugungi mavzuyimiz, gaplashadigan bugungi mavzuyimiz shu edi. Albatta xato kamchiliklar uchun uzr so'rayman. Kuzatishda davom eting. E'tiboringiz uchun rahmat.